Assalomu alaykum barchaga. Hozir 31-dekabrda yakunlangan aksiyamiz. 4-dekabrda boshlanib, 31-dekabrda aksiyamiz o'z yakuniga yetdi. Hozir bugun esa g'oliblarni aniqlaymiz. Bo'ldim? Chiqdimi? Bo'ldi, gapirib e'qilib qoldim. Bo'ldi. E'qoli yo'qolib qoldi. Xo'p, aziz kuzatuvchilar, assalomu alaykum barchaga. 4-dekabrda boshlanib, 31-dekabrda o'z yakuniga yetgan aksiyamizni bugun g'oliblarni aniqlaymiz. G'oliblarni mana ko'rib turibsiz, ikkita kameralarni qo'yib oldi. Xudo xolisi, Suhrob aka qaysi platformadan aniqlardi hozir? Tak, ishtirokchilarimizni soni 605 ta. 605 ta bo'lgan, mana ko'rib turgan bo'lsanglar. 605 ta. Bu yerda zakazlarning ID'lari turadi. Telefon raqami. Oldida yana telefon raqami bo'ladi. Keyin biz bu sonni 605 ta ishtirokchini randomizer saytiga kiritamiz va shu 605 ta ishtirokchilarni biz generatsiya qilamiz. Chiqarib bergan sonni biz keyin yana mana shu Exceldan qarab, topib, telefon qilib bog'lanamiz va sovg'alarini telefon orqali e'lon qilamiz. O'z egalariga topshiramiz. Xo'p, bunaqada aziz kuzatuvchilar, hozir yana bir marta eslatib o'tamiz. Birinchi o'ringa tog' yonbag'irlarida 6 kishilik dacha bir kunga. Qolgan yutuqlarimiz esa maishiy texnikalarimiz. Televizor, pilisos, mikrovolnovka, kofe-varka, blender, toster. Bugun hammasini g'oliblarini aniqlaymiz. Egalariga topshiramiz keyin. Hop, anaqalarni ham aytib o'tsangiz. Nimaga qayerda nima qilish kerak bo'lgan ishtirokchilarni? Hop, ishtirokchilarga yana bir marta eslatib o'tamiz. 4-dekabrdan 31-dekabrgacha bu aksiyamiz bo'lib o'tdi. Instagramlarimizdan ko'p marotaba e'lonlar ham berdi. Bizlarni platforma, Rayhon platformasi orqali dastavka qilishingiz kerak edi. 99 mingdan yuqori bo'lgan zakazlar uchun biz g'oliblarni ishtirok etishi uchun saralab olardi. Ularni hozir endi saralagan mana 605 ta ishtirokchimiz bor. Ularni biz hammasini o'sha 99 mingdan yuqori bo'lgan zakazlarni qilishgan. Har xil filiallarimizda, shahar bo'ylab filiallarimiz ko'p. O'sha filiallarimizda barcha zakazlarni bir joyga to'plab, hozir g'oliblarni aniqlaymiz. Shunda birinchi bo'lib hozir texnikalarni o'ynaveramiz. Oxirida dachani g'olibini keyin aniqlaymiz-da. Tepadan pastga chiqamiz unaqada. Pastdan tepaga. Pastdan tepaga chiqamiz. Xo'p. Tosterdan boshlaymiz. Hop. Mana 605 ta ishtirokchi ham yo'da kiritildi. Bu yerda ham 605 ta mana. Tartib raqami degan joyini ko'rsanglar. Hop. Ko'rsatib o'tamiz barcha mana 605 ta. Hammasi shaffof bo'lishi uchun kameralarni qo'yganmiz, ishtirokchilarning barchasini yozib chiqibdi. O'sha telefon raqamlari, qaysi filialdan zakaz qilishganligi, nomer raqamlar hammasini shaffof bo'lishi uchun hamma narsani qo'ldan kelgancha qildi. Endi bu yog'i xudo xolisi omadga bog'liq deb o'ylaymiz. Aziz do'stlar, biz уже hozir maishiy texnikalarni g'oliblarni aniqlashni boshlaymiz. Xudo xolisi birinchi g'olibni hozir aniqlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Generatsiyani bosdik. 299-nomer. Biz Excel faylimizdan 299-raqamni topib olamiz. 299. Xo'p, nima o'ynalyapti hozir? Toster. Toster o'ynalyapti. Maishiy texnikalar birinchi o'yinimizda deb kelishib oldi. Xo'p. 91742 zakaz ID'si.
telefon terasini Labzak filialimizdan Rayhon Milliy restoranimizdan zakaz qilganlar 154 milliy summasi 18 dekabr 25-yil soat 1:36 o'tganida 13:36 obed payti qilgan ekanlar. Menimcha ishxonada ishlasalar kerak, obedga. 90lik. Ter. Mhm. 188. Bering. Hop, g'olib bo'lgan ishtirokchimiz bilan hozir telefon orqali bog'lanamiz. Ungacha hozir Ana bitta ko'rsatishimiz mumkin. Hop. Gaplashasiz. ana qo'ng'iroq bor deydi. Assalomu alaykum. Gronkiga qo'yib qo'y. Алло, здравствуйте. Да. Дико извиняюсь, девушка, мы беспокоим вас с ресторана Райхон Милли. Да. Если вы знали, мы устраивали акцию. Наша акция действовала с 4 декабря по 31 декабря. Да. Те, кто заказывал через наше приложение доставку на сумму 99 тысяч и более, то была возможность участвовать в нашей акции. Так, мы звоним вам, чтобы поздравить вас. Вы у нас стали победителем и выиграли тостер. Вау. Будьте, пожалуйста, на связи. Наши сотрудники обязательно свяжутся с вами и подробнее объяснят, во сколько, где, откуда забрать ваш подарок. Хорошо. Спасибо большое. Всего доброго. Вам спасибо. Очень приятно было. А как вас зовут? Мы запишем Барно. сейчас. Барно? Да. Барно, все. Спасибо большое. Парнус. Так, извините, еще можете повторить еще раз? Парнус. Фарнус, да? Да. Все. Спасибо большое. Да, все доброго. Всего доброго. Так, aziz do'stlar, birinchi g'olibimiz bor. Toster g'olibi. Yozib qo'yaman bu yoqqa. Ho'pa. Toster o'z egasiga topshirib bo'ldi. Bugun xudo Hali xohlasa. topshirilmadi. Hali topshirilmadi. Endi o'sha aka bo'ldi. G'olibi topildi. Ha, o'sha keyingisiga o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir bosmay turing. Hozir endi eslatib o'tamiz. Keyingisi blender uchun o'yin bo'ladi. Hozir blender g'olibini aniqlaymiz. Bo'ldi, hamma yoq joy-joyida, sekin. Ketdi. G'olib ketdik boshladik. 604-raqam. Yozamiz. 604-raqam. Voy, предпоследний urdi-yu. 604 ekan. Ho, yomon ketyapti. Xo'p, Qoratosh filialimizda joylashgan restoranimizdan buyurtma qilganlar. Buyurtmani summasi 138.500 so'm. 4 dekabrda 25-yil soat 11:16 da buyurtma bo'lgan ekan. Telefon qilamiz. Hop, nomeri o'zini konfidensialность bo'lsa, ozgina bo'lsa ham 206 08 26 94 08 26. Mana ko'rishingiz mumkin mana. Egasini o'ziga qo'yamiz, buyurtma berganni. Abonent bank. Iltimos. Tak. Qo'ng'iroq qiling. Juda tushib bo'lmadi, yana qilamiz. Bunaqasi ham bo'lib turadi, dedi. Abonent bank. Iltimos. Keyinroq. Yana Hozir yana qilib ko'ramiz. atmetka qilib qo'yaylik. 604 midi? 604.
8 995. iltimos keyinroqqa qo'ng'iroq qiling. Так, unisi nechi edi? Bunisi 299. Yozib qo'yildi o'sha. Xo'p, bular endi blenderda. Hozir blenderga o'yin ketyapti. Ko'r xizmat yana. Yana qilib ko'ring oxirgi. Mana qo'yamiz. Abonent bor. Iltimos. Haqqa. Xo'p, aziz do'stlar, bu ishtirokchimizni hozir aka keling. Jo'natib beradi. Qidiradi o'zi. Istamagan. Tunagan shaptani. Aziz do'stlar, ushbu ishtirokchimizni hozir yana o'yinimizning oxirida telefon qilib ko'ramiz. Hozir o'zingizlar ko'rdinglar. O'zi 3 marta telefon qilishimiz kerak. 3 martadan ko'proq telefon qildik. 4-5 marta qildik. Bu ishtirokchimizni 604 dagi ishtirokchimizni endi qoldirib turamiz. Belgilab qo'yildi, Ha, ular belgilab o'sha qo'yildi. belgilab qo'yildi. O'sha keyingisi qilamiz, yana telefon qilib. Keyingi Qilishga harakat qilamiz. sovg'amiz Kofe barkaga o'ynaymiz. Hozir o'sha ayni sezonda rosa kerak narsa menimcha. bismillah. Ertalab turib olib, qaynoq bilan kofedan ichib. 460. Hop, 460-ishtirokchimiz yog'i yozib turman. 90 400. Hop. Sergeli filialimizdan buyurtma bo'lgan. Tak 11-dekabr 25-yil soat 1da. Xo'p, 106 ming so'm bo'lgan. Buyurtmalarning summasi. Telefon qilib bog'lanamiz srazu. Bularga bittada tushdi lekin. Alo. Assalomu alaykum. Sog'lik. Aka, yaxshimisiz? Sog'lik. Aka, Rayhon oilaviy taomlardan vezu topamiz sizni. Aka, bizani Rayhon oilaviy taomlarimizda 4-dekabrdan 31-dekabrgacha bo'lgan aksiyamiz ishtirokchisiga aylangan ekansiz. Aha. Shu aksiyamizni hozir Instagramda promo efirda YouTube'li o'yin anaqasi ketyapti-da. O'shanda hozir siz g'olib bo'lib chiqdingiz. Sizni tabriklab qolamiz. O'yinimizda kofe va kuytib oldingiz, aka. Kofe yorgan. Kofe va kuytib oldingiz. Aloqada bo'lib turibdi. Hozir aloqada bo'lib tursangiz, aka, siz bilan bog'lanamiz. Qatdan qanaqa qilib olishingizni gapiramiz. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, aka, rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Ketdi, bu sinalmaydi. Hop, keyingi ishtirokchimiz hop, mikrovolnovniy pech. Mikrovolnovniy pechga xudo xolisi boshlaymiz. G'olibini aniqlash ketdi. 192. 292-raqamli ishtirokchimiz. Voy. Nima dedingiz buni? Mikrovolnovka. Telefon qilamiz. Xo'p, C1dagi filialimizga buyurtma bo'lgan 167 ming so'm. Buyurtmaning summasi 18-dekabr 25-yil soat 16:20 da buyurtma bo'lgan. Qiling.
Sovg'alarimizni hammasi o'z egasini topyapti. Hozir plysos televizor qoldi. Mikrovalnoy pech o'z egasini topdi. Menimcha, Ming afsus deydi bunaqa joylarida. ne mehsus. Bog'lanamiz xohlasa. 3 marta qilib ko'ramiz. Agar 3-chisida ham ko'tarmasalar, oxirrog'idan Assalomu alaykum. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы можем узнать ваше имя? Что вы хотите? Так, мы звоним вам из ресторана Райхон Милли. Мгм. Вы, оказывается, заказывали у нас 18 декабря 2025 году доставку еды. Если вы знали про нашу акцию, то, что у нас проходила акция с 4 по 31 декабря, если вы заказываете через наше приложение, то вы участвуете в нашей акции. Мы там разыгрывали техники для дома и дачу. Вы у нас стали победителем и выиграли микроволновую печь. С чем мы вас и поздравляем. Могу я узнать ваше имя? Сергей. Сергей, оставайтесь, пожалуйста, на связи. Наши сотрудники обязательно с вами свяжутся и подробнее объяснят, где, во сколько забрать ваш приз. Хорошо. Спасибо большое. Всего доброго. Поздравляем еще раз. Спасибо большое. Ага. Hop, Sergey aka yutib oldilar. Sergey aka yutib oldilar mikrovolnovoy pechini. Endi bizda shunda plysos, televizor va dacha qoldi. Hop, hozir plyosni Hmm. o'z g'olibini aniqlaymiz. Navbat plyosga. Bizda hozir qarang shunda ko'fivarka topildi, to'g'rimi? Ko'fivarka ketdi, blender ketdi, toster ketdi, mikrovalnovka ketdi. Cho'ta yutgan odamlar o'rniga men o'zim xursand bo'lib beryapman. Ko'fivarkani erkak kishi yutuvdi, to'g'rimi? Erkak. Qaysi bittasini anaqa qilmadi, blenderi, menimcha. Blender anaqa oladilar. Blender olmadilar, men chizib qo'yganman, ular olmadilar. Yana qaysi qolib ketdi? Bo'l qolmagan o'zim. Bitta blender hozir. Ishimizga kerak 604-ishtirokchi bilan. Hop, agar unda hammasi yaxshi ketayotgan bo'lsa, do'stlar, hozir plyososni ya'ni changyutgich maishiy texnikamizni g'olibini aniqlashni boshlaymiz. Hammasi joyida, hech narsa qotib qolmagan. Cho'tki, to'g'ri, manbasi ham o'z nimalar yozishyapti. Biz ham yutib olaylik. Yana qachon bo'ladi degan savollar bo'lmayapti. Bu yoqni qarab turish kerak-da. Da. Boshladikmi? Ha, boshlaymiz. 309. Itoat deydi. Tepadagi. Zor. Ashlarda o'ralashib qoldi. 309. Sraz belgilab qo'yamiz, yashil qilib. 91. Chilonzor filialimiz Rayhon milliy taomlarini Chilonzor filialidan buyurtma qildirishgan. Kapital ko'ramiz. Buyurtmani summasi 134 ming so'm bo'lgan. 17 dekabr kuni 25-yil soat 15 kam 10 da bo'lgan ekan buyurtma. Telefon qilib bog'lanamiz. Dot sumalak bo'yapti. Qisqalim.
Gudov ketmayaptimi? Endi. WhatsApp nima gap? Abonent hozir javob bera Yana biron telefon qilamiz. Shunaqa naqadar odamlar zayn bo'lib qolishi mumkin. Shu vaziyatda biza 3 marta, 4 marta telefon qilamiz. Agar ko'tarishmasa, mana hozircha bizda bitta odam ko'tarmadi. Hop, har bitta sovg'ani g'oliblarini topib bo'lganimiz, aniqlab bo'lganimizdan keyin yana ularga qaytib telefon qilamiz. Xolos. Abonent hozir javob bera olmaydi. O'shu. To'xtang. Yana oxirgi marta qilib ko'raylik. Keyin buni oxiriga qoldiramiz. Anvar aka yozyaptilar, telefon qilishganda ishonmagandim, rostdan ekan rahmat hammaga yozyaptilar. Rayhon milliy taomlari bilan birga bo'ling siz ham. Oldinda hali katta yana aksiyalar qilish planlarimiz bor. Xudo xolisa. Juda menimcha zanitlar. Oxirgi marta qilaylik bo'ldi, limitidan o'tib ketdi. Xo'p, plisosmi hozir? Chang yutgichmi? Xolasiz plissos, xolasiz chang. Voy, dod. Bu yog'i mana qo'ygan kommentariyalarni ozgina o'qib turamiz. Mana shu ishtirokchimiz uchun ozgina imkoniyat beramiz. Mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? Rayhon milliy taomlaridan sizni bezovta qilamiz. Ismingizni bilsak bo'ladimi? Hayitboy. Hayitboy aka, sizni agar xabaringiz bo'lsa, Rayhon milliy taomlarida 4-dekabrdan 31-dekabrga qadar aksiyani o'tkazdik. Ya'ni Rayhon ilovasidan buyurtma bersangiz, buyurtmangiz 99 ming so'm bo'lishi kerak va undan yuqori avtomatik tarzda siz aksiyamiz ishtirokchisiga aylanardingiz. Xo'p, siz 17-dekabr 17-dekabr 25-yil soat 21:35 da buyurtma qilgansiz. Hammasi yozilgan ekan mana bu yerda. Tabriklab telefon qilyapti aka, siz chang yutgichni yutib oldingiz, g'olibiga aylandingiz. Xudo xolasa aloqada bo'lib tursangiz, bizani xodimlar siz bilan bog'lanib, qachon, nechida, qayerdan olib ketish kerakligini batafsil tushuntirib o'tishadi aka. Tabriklaymiz yana bir bor. Instagramda promo bo'lyapti, bemalol. Olasiz mana hozircha o'z shubhalarni gaplashishyapti. Senga bir hozir 5-mi 6-chi marta qilib tushdi endi. Mayli aka, o'sha tabriklab telefon qilyapti. Tabriklaymiz aka, sog' bo'ling. kiring Instagramga. Hop. Kim oli? Asosiy Hayitboydilarmi? Hayitboy deydi. Asosiylari qoldi, bor. Hayitboy. Qani olingchi? Umid bo'ladi, telefonlarni olamiz. Qaysida? Blender yutordilar aka. 600 604-ishtirokchimiz. Necha nomerlar aytib? 206 Oxirsini aytib. 08. Yo'qda bo'lmas menimcha. Assalomu alaykum. 604. To'xtab turing. 604. Gapiring. Assalomu alaykum. Kim bo'lsa Assalomu alaykum. Mashimi? 0826 mi nomerlari? 0826. Rayhon milliy taomlaridan bezovta qilamiz sizni. Aha. Alo. Xo'p. Bizani 4-dekabrdan 31-dekabrgacha bo'lgan aksiyamizda ishtirok etgan ekansiz.
4 dekabr kuni ishtirok etgan ekanlar. 04/12/2025-yil 11:16da zakaz qilgan ekansiz bizga. Boya ham telefon qiluvdik sizga. Hozir Instagram orqali promo efirda g'oliblarni aniqlayotgan paytimizda siz blender g'olibiga aylandingiz. Sizni tabriklaymiz. Ismingiz nima edi o'zi? Gulhayo. Gulhayo, men yozib turaman. Gulhayo. Nima tushuntiryapman? Hop, blender sohibiga aylandingiz. Aha. Hop. Bu anaqa hozir aloqada bo'lib tursangiz, bizning xodimlarimiz sizga bog'lanishadi, qayerdan qanaqa olishi Batafsil tushuntirib batafsil tushuntirib berishadi. tabriklaymiz. Tabriklaymiz yana bir marta, rahmat kattaga. Sog' bo'ling. Aziz do'stlar, hozircha barcha sovg'alarimizni egalari topildi. Mana Gulhayoga ham telefon qilib tusha olmadik, telefonlari o'chib bo'ldi. Va nihoyat o'zlari telefon qilib qoldilar qaytib bizga. Xo'p, ko'fivarkani kim yutadi dedingiz sizlarni? Bu yerga Anvar aka. Okey. Hop, ikkita sovg'amiz qoldi. Xo'p, Televizor. hozir televizor egasini endi aniqlaymiz. Ha. Hop, hozir dachani bizga o'sha hozir chiqib kelganimda bizga aytishdi, Amirsoyda mazza qilib dam olsanglar bo'ladi. Bilasizlar, hozir Amirsoy qanaqa mazza qilib dam olib keladigan joy. Ikkita sovg'amiz qoldi, televizor bilan Amirsoy. Qarang. Hozir televizorga 454 chiqdi mana. Hop, televizor g'olibi 454 midi? 454-ishtirokchimiz. Nomerlarini 454. Voydon, yo'qmi? Xo'p, C1dan buyurtma qildirganlar, C1dagi filialimizdan. Xo'p, 11-dekabr 25-yil soat 6:28da, 18:28da buyurtma bo'lgan. Buyurtmani summasi 172.500 so'mmi bo'lgan ekan. Xo'p, telefon qilamiz. Gaplashasizmi? Tabriklab, chiroyli. Hozir qani aslida. Telefon qo'yamiz. Televizormi? Televizor. Ismlarini ham sirasiz bilasiz. Da deydi. Zor. Ijozlar. Ana, hozir tushunsa bo'ladi. Hozir hamma ovqat, boshqa o'zini shaxsiy ishlari bilan band bo'ladigan payt. Hozir yana bir marta telefon qilib ko'ramiz. Lekin olmaguncha telefon qilamiz o'zi. Shunaqamidi hikmat? Mana 5 martadan Televizor g'olibi deydi-yu. Da. Hikmat, sani qo'lingdagi omadligi edi, borib. Qo'lingga telefoningni ushlab olsang, lekin bittada olishyapti. o'chirib qo'ydim-da. Shuni aytdimmi? Hozircha. Hozir telefon qo'ng'iroqlarini olgunlaricha Yana bir marta qilib ko'ramiz. yana bir marta qil. Gronkiga qo'yib qo'ysang. Televizor g'olibini aniqlaymiz hozir. Ismlarini so'rab olsang birinchi.
Kim? Nima deyishyapti bu yoqda sekin. Bahonalar. Dostavka pullimi deyishyapti. Dostavka pullimi deyishyapti. 3 kilometrgacha sekin shekilli. Shuni ayting. Yana bir marta qil. Oxirgi marta qilamiz. Keyin vaqt yo'qotmaslik uchun sразу hozir dachani g'oliblarini aniqlaymiz. Amirsoyda. Amirsoydami? Hozirgina ma'lum. Qilayotgan abonent xizmat doirasidan tashqarida. O'zi bilan abonent Xo'p, Tashqariga manimcha. 454 mida yozib qo'ydingizmi? 454-ishtirokchimizni 11-da anaqa buyurtma bergan ekanlar. 18 u 28da. Xo'p, aziz do'stlar, biz vaqt yo'qotmaslik uchun hozir dachani g'oliblarini aniqlaymiz. Televizor yutib olgan odamimiz endi ishtirokchimiz qaytib chiqsalar, o'yinimizni oxirigacha, hozir prямой efirimizni oxirigacha albatta uni ham ko'rsatamiz. Hozircha bog'lana olmayapmiz. Bog'lanish ilojisi bo'lmadi. O'zingizlar ko'rdinglar. 4-5 martalab telefon qildik, tusha olmadik. Agar bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, 55-22 telefon raqami mijozimiz. Biz bilan albatta bog'laning. Tak, boshladik. Ko'tarmadilarmi Hikmat? Yo'q. Olmadilar. Xo'p. Keyin oxirgi marta qiling yana. Voy, ko'ngillari bo'lmayapti borisi so'raganmi, qani. Dingir. Oxirgi marta qilamiz. 454-ishtirokchimizga qaytib chiqariladi degan umidamiz. Ko'plar hozir ishdan qaytayotgan bo'lishi mumkin. Probka bo'lib qolgan bo'lishlari Rolda mumkin. bo'lishlari mumkin. Har xil vaziyat hammada. Bo'ldi. Afsuski bog'lana olmadik. Endi buni yozib qo'ydingiz. Oxirida yana prямой efir oxirida yana bog'lanishga harakat qilamiz. Hozir endi dachani Amirsoydagi g'olibini aniqlaymiz. mazza qilib 6 kishi oilaviy mazza qilib dam olib kelishinglar mumkin. Hozir g'olibini aniqlaymiz. Daradaran deydi. Boshladikmi? Bismillah. 220. 220 hech kimga bildirma. Ketdi bu yog'i. Qani oching. 220. 220-chi. Необычный. ishtirokchi. Xo'p. Ter Hikmat. 90. Dacha. Terosan 92. Sergeli filialimizdan buyurtma qildirganlar. Sergelidagi filialimizdan 281.500 so'm buyurtmalarning summasi 21-dekabr 25-yil 19:39 da vaqti bo'yicha. Alo. Qachon og'riq? Алло. Assalomu alaykum. Nima qilasiz? Здравствуйте. Здравствуйте. Мы беспокоим вас из ресторана Райхон Милли. Ага. Так, звоним вам по поводу того, что вы стали обладателем путевки на дачу на 6 человек. Если вы были в курсе, то что Райхон Милли устраивала акцию с 4 декабря по 31 декабря. Вы должны были сделать доставку, заказать еду через наше приложение на сумму от 99 тысяч суммов. Да. Вот. Всем вас поздравляем. Вы стали обладателем путевки на дачу на 6 человек на один день.
Да. Как вас зовут? Мило. Тамила? Да. Тамила. Будьте, пожалуйста, на связи. В ближайшее время наши сотрудники с вами свяжутся и обязательно объяснят более подробнее. Хорошо, спасибо. Спасибо большое. Всего доброго. Спасибо. Мгм. Так. Тамила bilan o'tlarmi? Hikmat nomisidan bitta ko'rasan. Dumbalar. Так, dachamizni g'olibini ham aniqlab oldik. Endi hozir televizor g'olibi qolganda, televizor g'olibini anaqa ko'ramiz. Telefonlarni ko'tarib Aniqlab olish kerak. Hozir endi anaqa bo'lib qolishi mumkin-da, agar bu g'olibimizni ko'tarmasalar, prямой efirni tugata olmaymiz. Tushadi. Shunisi bor. Boshdan yana random qilib aylantirsa, u odamlar nima derkan unga? Ko'tarishmayapti. Endi telefon qursa ham bo'lmaydi hozir. To'ppa-to'g'ri. Odamlardan hozir anaqa qilib ko'rishimiz mumkin. Televizorni yana boshidan o'ynab yuboringlar deyishsa, o'ynab yuborishimiz mumkin. Sababi televizor chiqqan g'olibimizni ko'tarmayaptilar. Mana bo'lmasam deydi-yu. Xo'p, boshidan o'ynab ko'ringlar deyaptilar. Agar nima qilamiz? Ko'pchilik boshida o'ynaydi. Aziz do'stlar, agar boshidan o'ynashimizni xohlayotgan bo'lsanglar, reaksiyani qoldirib tashlanglar. Reaksiyalarni ko'rsak, yana o'zlaridan to'g'ri, Jamshidga ham to'g'ri aytibdilar. Hilol opa ham boshidan tanlasanglar bo'lar ekan deyaptilar. Reaksiyalarni qoldirib tashlanglar, hozirda boshidan yana televizorimizni g'olibini aniqlaymiz. Bular bilan necha marta telefon qildik, hozir уже son sanog'iga yetib bo'lmaydi. Chiqqan odamni sразу ko'tarish kerak-da. Mana plus hamma plus beryapti. Ketdi, generatsiya qilamiz. 52-raqam. Telefon qiling. Hop. 52-raqamga o'zgartiramiz. Xafa bo'lmaysiz? 52-raqam. Hop. Chilonzor filialimizdan buyurtma qildirganlar. 351 ming so'mlik buyurtma bo'lgan. 29-dekabr 25-yil soat 16:05 da. Berdingizmi? Telefon qo'yamiz. Bo'ldi, hamma rozi bo'ldi. Plus. Xafa bo'lmaydilar degan umiddaman. Xafa bo'lsalar endi kechiring deymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, Rayhon milliy taomlaridan bezovta qolmisiz siz? Ismingizni bilsak bo'ladimi? Kamil aka, hozir bizni Instagramimizni jonli efirida prямой efir o'tkazyapmiz. Xabaringiz bo'lsa, 4-dekabrdan 31-dekabrga qadar Rayhon milliy taomlari aksiyani o'tkazayotdi. Rayhon milliyni prilojeniyasini skachat qilib olib, buyurtmani dastavkani ovqat dastavkasidan buyurtma qilsangiz bo'lardi. Aksiyada ishtirok etish uchun shu 99 ming so'm bo'lishi kerak edi buyurtmangiz. Hop, sizga 351 ming bo'lgan ekan. 29-dekabrda 25-yil soat 16:05 da buyurtma qilgan ekansiz aka. Sizni tabriklaymiz.
Televizor sovrinini egasi bo'ldingiz. Chin dildan tabriklaymiz. Televizorimizni yutib oldingiz. Xudo xolasa aloqada bo'lib tursangiz, tez orada bizani xodimlar siz bilan bog'lanib, более подробный hammasini tushuntirishadi. Qachon, qayerda, nechida olishingizni, sovriningizni. Tabriklaymiz aka. Ismlarini Kamil aka dedilar. Kamil. Aloqada bo'lib turing Kamil aka. Tabriklaymiz yana bir marta. Hop. Nasrulari yo'q ekan. Televizoringizni. Hop, televizor bo'ldi. Endi anu Bo'ldi, hamma g'oliblarni aniqlab oldi. 454 da Qaysi biri? Ha, 454 edi. optashim kerak endi. 454-ishtirokchimiz. Ming afsus. Endi nasib deydi-yu. Telefonlarni ko'tarmadilar. Biza harakat qildi, bir necha marta telefonlar qildi. Endi nima deysizlar endi? O'rnilarga Kamil akamni tabriklaymiz televizor bilan. Yangi yilda yangi televizor bilan o'tkazadilar. Shu, endi xarlashsa bo'laveradi sizga. Hop, aksiyada ishtirok etgan barchaga, kuzatgan barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rayhondan uzoqlashmaylik. Bunaqa aksiyalar hali juda ko'p bo'ladi. Sizlar ham g'olibga aylanishinglar mumkin. Bu yil xudo xolisa nima deymiz? Rayhonda aksiyalar yili deb e'tiboramiz, chunki yil boshida birinchi bo'lib sovg'a tarqatgan menimcha butun Instagram yo boshqa joylarda ham menimcha Rayhon bo'ldi, menimcha. Birinchilardan bo'ldik. Hali hech qayerda ko'rmadi lekin. Shu. Hop. Bizada aksiyada ishtirok etish juda oddiy. Summa ham unaqa katta emas edi. Hamma ishtirok etsa bo'lardi. Barcha shu 605 ta ishtirokchiga kattakon rahmat deymiz. Shu bitta shu televizorimizda azizgina anaqa bo'ldi, tushunmovchilik bo'ldi, lekin mana bu yerda kuzatuvchilar bilan maslahatlashib qarorga keldikki, yana qaytadan o'ynab borishga. Birinchi o'rinda Amirsoyda maza qilib oilaviy dam olib kelishligi mumkin. Televizorni Kamil akam o'zlari yutib oldilar. Plisosni Hasanboy akam yutib oldilar. Mikrofonokani Sergey akamidi? Sergey aka. Kofivarkani Hikmatillani xatolari bilan ismlarini eslab qola olmadi, ismlarini so'ramadi, o'tib ketdi. Anvar akamidi? Hop. Blender Gulxayo opada qoldimi? Gulxayo opamidi blenderda? Gulxayo opada. Hop, toster kim edi mana? Farnusmidi? Farnus. To'g'rimi? Bo'ldi. Barchani sovrin bilan tabriklaymiz. Hammaga Rayhondan uzoqlashmasdan tezda obuna bo'lib olib kuzatib turinglar. Hali zo'rlari oldinda. Bosing aka. Ta-ta-ta dedim. Hop.